Poytaxtimizning Yashnobod tumanida qad rostlagan bolalar milliy tibbiyot markazi ish boshladi. Qiymati 130 million dollardan ziyod bo'lgan mazkur markaz Koreya Respublikasi ko'magida Baum korporatsiyasi loyihasi asosida barpo etilgan. Yuqori texnologiyalar asosida xizmat ko'rsatishga ixtisoslashgan Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan mazkur bolalar tibbiyot maskanida yiliga 1,5 mingdan ziyod noyob jarrohlik amaliyotlarini bajarish imkoniyatlari mavjud. Bolalar milliy tibbiyot markazining ochilish marosimidan muxbirimiz Gulnora Qoraboyeva xabar beradi. Bugundan ish boshlagan bolalar milliy tibbiyot markazi pediatriyaning barcha yo'nalishlarida yuqori texnologik tibbiy yordam ko'rsatish, jumladan neyroxirurgiya, otorinolaringologiya, kardioxirurgiya kabi yo'nalishlarda malakali jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishga mo'ljallangan. Muassasada 100dan ortiq shifokor va hamshiralar faoliyat ko'rsatadi. Markazning davolash korpusi 280 o'ringa ega, poliklinika esa kuniga 250 nafargacha bemor qabul qiladi. Og'ir kasallar, tashxis qo'ya olmagan tashqi kasallarni bizga yo'llama bilan kelishadi. Poliklinikada hozir xirurg markazida bizda otolaringolog, oftalmolog, plastik xirurg va travmatolog joylashgan. Neyro markazda neuropatolog va neyroxirurg, yurak kardiologik markaz bor. U kardiologik markazda kardioxirurg o'tiradi. Kardiolog bilan va pediatr pulmonologimiz bor, i gastroenterologimiz bor. Bundan tashqari markaz magnit rezonans va multispiral kompyuter tomografi, DNK analizatori hamda onkologik kasalliklarni bir necha yil oldin aniqlaydigan zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Jarrohlik amaliyoti uskunalariga esa maxsus kamera o'rnatilgan bo'lib, boshqa shifoxonalar va oliy ta'lim muassasalari operatsiyalarni onlayn tarzda ko'rib turishi mumkin. Bu markazda 1,5 mingta yiliga murakkab bo'lgan operatsiyani reja qilib turibmiz. Yana bir bu markazimizning yaxshi tarafi xohlagan paytda biz Koreya bilan telekonferensiya bog'langanmiz. Ya'ni qaysidir holatda bizga o'sha bizga hamkorlik qilib turgan Busan klinikasi, shu klinikaning mutaxassislari yordami kerak bo'lib qolsa, biz telemeditsina orqali ulanib, shu kasallikni mukammal bir tashxis qo'yishga yordamlashishadi va jarrohlik amaliyotini to'g'ridan-to'g'ri maslahatlashib, amalga oshirish imkoni bo'ladi. Mana yonimizda turgan Metronik apparati bu navigatsion tizim hisoblanadi. Ya'ni bir vaqtda o'zida bemorda bosh sohasidagi holatni 3D formatida ko'rib o'rganish imkoni bo'ladi. Yonida turgan mikroskop bo'lsa, nerv jarrohlik amaliyotida qo'llaniladi. Markazning ochilish marosimida nafaqat mahalliy, balki koreyalik mutaxassislar ham ishtirok etdi. Koreyaning Pusan Milliy universiteti prezidenti Kim Dae-seong esa video muloqot orqali bog'lanib, barcha yig'ilganlarga o'z tilaklarini bildirdi. Ushbu markaz Markaziy Osiyodagi eng yaxshi bolalar tibbiyot muassasasi bo'ladi. To'g'ri, loyihamiz nihoyasiga yetmoqda, lekin hamkorligimiz endi boshlanyapti va rivojlanib boraveradi. Pusan Milliy universitetining Yansan kasalxonasi sohaga o'zining hissasini qo'shishga doim tayyor. Marosimda bolalar milliy tibbiyot markazining imkoniyatlari haqida to'xtalib o'tilarkan, so'z olganlar koreyalik mutaxassislar bilan kelgusida amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan ishlar xususida ham ma'lumotlar berishdi. Ma'lum qilinishicha, markaz yonida kattalar uchun ham saraton kasalligini oldindan aniqlab beruvchi va davolashga mo'ljallangan zamonaviy klinika hamda oliy o'quv yurtini tashkil etish ko'zda tutilgan. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.